Birodarlar, menga savol yuborasizlar. Biz ijtimoiy tarmoqda ham e'lon berganmiz. Biz savolga javob bermaymiz. Men shogirdlarimga aytganman, yozib qo'yinglar, domla savolga javob bermaydi deb. Shuni bularga ham aytmaganman sababini. Men hozir sizlarga aytib beraman shuni. Nima uchun savolga javob berishdan qo'rqqanimda? Menga bir savol bo'ldi. Bir musulmon singlimdan. Domla, siz musulmon odamsiz. Meni demak akamsiz. Men sizdan bir narsa so'rayman. Meni erim bor. Ikkita farzandim bor. Men o'tni orasida yashayman. Nima qilishimni bilmayman. Qaynota menga teginiyapti dedi. Men shu kundan boshlab savollarga javob bermayman, hech kim menga savol bermasin dedi. Men bu savolni hali ham ko'tara olmayapman. Menga agar yana shunaqa savol berilsa, men bu joydan chiqib ketsam kerak. Jon birodarlar, islomga amal qilinglar, shunaqa bo'ladimi? Bu nima deyapti? Domla dedi, meni agar shu narsani ularga aytsam, men ikkita bolam bilan haydashar dedi. Meni boradigan joyim yo'q dedi. Bo'lib ham ota bilan bola qiyomatlik bir-biriga qorib ketadi dedi. Ey birodarlar, men sizlarga bir gap aytay, jon birodarlar, amal qilinglar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "Hech qaysilaringiz eri bir joyga ketgan ayolning oldiga kirmasin" dedilar. Shunda sahobalar: "Yo Rasululloh, qaynog'aga ruxsat berasizmi?" dedilar. "Qaynog'a kelin ayasining oldiga kiraversinmi?" dedilar. Shunda Rasululloh aytgan ekanlar: "Alhamul mautu." Nima deyapsan sen? Qaynog'a kirmasin dedilar. Qaynog'a o'lim dedilar. Siz meni uyimga kira olmaysiz. Men yo'q bo'lsam, siz butunlay begona odamsiz. Meni uyimga kirishingizga ko'p taqiqlar bor. Birinchidan, qaynog'alarim bor u yerda, mahalla ko'y bor. Men kelib qolishim mumkin. Sizga yo'l juda ham to'siqlar ko'p, lekin meni ukamga to'siq yo'q. Men yo'q paytimda meni uyimga kirsa hech kim gumon qilmaydi undan. Ushancha Rasululloh alhamul maut dedilar. Imom Termiziy aytadilar, Rasulullohni alhamul maut degani qaynog'a emas, qaynota degan ekanlar. Men shu gapni aytayapman, qiynalib aytayapman birodarlar. Hammamiz yaxshi odammiz. Buni o'zimizning fikrimizda aytamiz. Men kelinimga tajovuz qilmayman deb men aytaveraman-da. Men o'zimcha shunaqa deb o'ylayman o'zimni. Hamma shunaqa. Hamma rosa taqvodor. Hazrat Imom Azam rahmatullohi alayhi oldiga bir kishi bolasini olib ketdi. Hazrat, meni bolamni o'qitib bering debdi. Shunday qarab qarasa bolasi chiroyli bola ekan. O'g'il bola, chiroyli bola ekan. Men bolani o'qitaman debdi. Bir yo'lini qarang, men sizni yaxshi ko'raman, bolam sizdaqa bo'lsin deb bir narsalar desa, bu aytibdilarki, soqoli chiqquncha ustimda orqasida o'tirsin degan ekanlar. Yuragim sof erur deb sen urmag'i lof, alarcha bo'lmag'aysan keltir insof. Sen men toza odamman deb bizga lof urmagin deydilar. Agar toza odam bo'lsa, o'sha toza odam edi. Imom Azam rahmatullohi alayh toza odam edi. Avliyo edi. Zamonasida bundan ilmli odam yo'q edi. Alloh taolo aytadi: "Allohdan ulamolar qo'rqadi" deydi. Imom Shofiy aytadilar: "Agar olimlar vali bo'lmasa, olimlar avliyo bo'lmasa, Xudoni avliyosi yo'q ekan" degan ekanlar. Bu avliyo odam bo'lgan, shu qo'rqyapti. Ustundor o'g'il boladan qo'rqyapti. Ustundor orqasida o'tirsin deyapti.
Birodarlar, kelinlaring sizlar bilan birga bitta dostonda o'tirish shart emas. O'ziga sharoit qilib bering. Ayollarga shunaqa sharoit qilib beringlar. Musulmonmiz biz. Biz qo'rqishimiz kerak o'zimizdan. Payg'ambar aytayaptilar: "La ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu." Men nafsimni poklay olmayman. Men yaxshi odamman deya olmayman. Nafs doim odamni yomonlikka boshlab turadi. Amal qilasizlarmi? Amal qilinglar shunga. Shu gapga amal qilmasalaring, kelmanglar sovuqda bu yerga. Bu juda katta fitna. Kelinayalar, aytinglar, kelinayalar qaynog'asini oldi ochilib yurmasin. Begona odamni oldi yurganda yuraversin. Begona haqiqatan nimaga, shu qanchalik begona? Akasi o'lib qolsa ukasiga olib bersangiz bo'ladimi? Aka o'lib qolsa ukasiga halolmi? Otamas ekanda demak u. Odamda fitna bor. Nafs shunaqa yomon. Bildingizmi nima uchun men savollarga javob bermayman? Shunaqa narsa bu. Bu odamni nobud qilar ekan bu savol. Qachon berilgan menga bu savol? Hali ham qiynalaman. Xudoim o'sha singlimizga yordam bersin. Biz bir hafta muhokama qildik domlalar bilan. Qanday bo'ladi endi bu? Nima qilamiz? Qaynota keliniga qo'lini tekkizsa, kelini abadiy eriga harom bo'ladi. Harom bo'ladi. Ulug'larimizchi o'zini qizini quchoqlab o'pishdan qaytaradi. Qizini quchoqlaganda issiqlik sezsa onasi harom bo'lib qoladi. O'zini qiziga odam shunaqa qiladimi? Shunaqa ekan deydi, nima qilasiz? Shunday nozik narsa bor. Men qiynalib gapiryapman buni, lekin iloji yo'q, gapirmasak bo'lmaydi. Oxiri portlab chiqib ketib qolar ekan bu narsa. Alloh taolo amal nasib qilsin. Bu joyda endi bir ma'noda ilmiy suhbat bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir hadislar bor. Idza marartum min riyadil jannati farta'u. Hay odamlar. Biron bir joyda jannatdan bir bog' tushib qolgan bo'lsa, bir yayrab o'tib ketinglar dedilar. Sahobalar: "Yo Rasululloh, nima bu?" dedi. Desa, o'xshatgan ekanlar. Bir joyda Xudo va Rasulidan, Qur'on va hadisdan, ilmdan gapirilayotgan majlis bor ekan. Bir kiringu jannat bog'ida yayraganday yayrab chiqib keting dedilar. Alloh bizlarni jannat bog'ida yayraganday qilsin. Haligi aytganimizdek, shunchalik bosib kelgan qadamlaringizga Xudo do'zaxni harom qilsin.